Assalomu alaykum. Bu 22-avgustdagi o'zbek tili kundaligim. Men buni hozir 23-avgustda tungi soat 4da CRM musobaqasini ko'rayotganimda yozyapman. Hozir CRLdagi avgust oyi musobaqasining final bosqich o'tkazilyapti. Bu oxirgi musobaqa bo'lgani sababli hamma o'yinchilar juda hujumkor va shoshilinch o'ynayaptilar. Bu juda qiziqarli. Men bu haqida ertangi, ya'ni 23-avgust kungi kundaligimda yozmoqchiman. Bugun havo yana issiqroq bo'ldi. Yomg'ir ham yog'madi va ancha bulutsiz bo'lgani uchun harorat taxminan 33-34 darajagacha ko'tarildi. Bugun faqat tunda savdo ingliz tilini o'rganishdan tashqari hech narsa o'qimadim. Aslida kecha 21-avgustdagi o'zbek tilini o'rganishim kerak edi, buni yozishim kerak edi, lekin aytganimdek, tundagidan tashqari hech narsa o'qimaganim sababli buni yozmay qo'ydim. Men kechasi tungi soat 12:30da nonushtada gamburgerini yedim. Bu Burger King nomli gamburger do'konida yangi chiqarilgan taom. Aslida men buni o'tgan haftada yeb ko'rdim. Lekin shu paytda bu judayam mazali bo'lgani sababli bugun yana buyurtib yedim. Bu parhez uchun ancha foydasiz, lekin bugun shanba kuni-ku. Faqat bir kun davomida dam olishim kerak. Bir kun davomida esa dam olishim kerak. Bugun tunda 1 soat davomida savdo ingliz tilini o'rgangandan keyin otamning karavotida yotib, qisqa muddat uxladim. Men odatda tunda va nonushtada turib, kunduzda uxlayman. Lekin bugun esa ertalab soat 5 atrofida uxlab qoldim. Taxminan 3 soat davomida uxlaganimdan keyin soat 9da uyg'ondim. Uyg'ongandan keyin ham juda ko'p dam olib, kunduzgi soat 1da tushlikda ramyonni yedim. Men bu ramyon 2 hafta oldin Tosnomni banka ilovasi orqali bepul olgan narsa. Bugun ramyon va gamburgerini yegandan keyin kechki ovqatda esa hech narsa yemadim. Lekin shundan bo'lsam ham shu paytda ham gamburger va ramyon ular parhez uchun juda foydasiz bo'lgani sababli vaznim ozgina semizroq bo'ldi. Shundan keyin ko'p dam olib, yana kechqurun soat 4 atrofida uxlab, soat 8da uyg'ondim. Aslida bugun ham kompyuter kafesiga borib, u yerda nimadir yeb, musobaqani tomosha qilishni rejalashtirdim. Lekin men bugun uyda notebook orqali tomosha qilishga qaror qildim. Buni ko'rayotganimda yeyish uchun kechqurun soat 10da taqanjong nomli taomni buyurtma berdim. Bu koreyscha qovurilgan tovuq taomidir. Amerikadan kelgan chickenga qaraganda ancha o'xshash, lekin ozgina farq ham bor. Men buni bugun 23-avgustda nonushtada buni yedim. Bugun hech narsa qilmadim. Shu sababli kundalikda yozish ham uncha ko'p emas. Nima yozishim mumkinligini bilmayman. Final bosqichga koreyaliklardan Koko va Clown chiqishga muvaffaq bo'ldi. Clown esa allaqachon jahon final musobaqasiga yo'llanma olish uchun musobaqasiga ketish uchun chiqish uchun oltin yo'llanmani olgan edi. Lekin Koko esa hali olmagan. Koko bugungi musobaqada yaxshi natija ko'rsatsa, SQ nomli boshqa musobaqada ishtirok eta oladi. U yerda g'alaba qozonsa, Shanxayda o'tkaziladigan CRA jahon musobaqasiga keta oladi. Men bu haqda yozganman. U bilan birga final bosqichga chiqqan yana 4 ta o'yinchi bor. Ardentuas, Saudi, Evolve va Dominik. Agar u Koko 13-dan 16-o'rinni olsa, u SQga chiqish uchun kumush yo'llanmani ham ola olmaydi. Agar u 9-dan 12-o'rinni olsa, boshqa 4 ta o'yinchining hammasi undan kam CRA ochkos olgan taqdirda kumush yo'llanmani olishi mumkin. Agar u 7 yoki 8-o'rinni olsa, 4 ta o'yinchidan faqat 2tasi undan pastroq o'rin olsa ham SQga chiqishi mumkin. 5 yoki 6 o'rinda esa faqat
bitta o'yin undan pastroq o'rin olsa ham LCQga chiqishi mumkin. Men Koko juda yaxshi o'ynab, LCQga yo'llanma olishini xohlayman. LCQga chiqish uchun kumush yo'llanmasini olishini xohlayman. Yo'q, shu musobaqada g'alaba qozonib, oltin yo'llanmani olishini xohlayman. Rahmat.